Assalomu alaykum, Xorazmlik pazanda kanaliga xush kelibsiz. Bugun dadamiz bilan aylangani, do'kon aylangani, baliq tutgani chiqdik va choyxonaga kirdik. Choyxonada dadamiz o'ziga kartoshka buyurdi, bizga esa barak buyurdi. Va do'konga kirib, men tikadigan mashina olmoqchi edim va tikadigan mashinani narxlarini ko'rib yuribmiz. Ko'rib chiqdik va yana do'konlarni aylanamiz. Hozir Triumph Plazaga keldik. Bombalan, 2 marta bombalan portlagan sesi chiqdi 20 darajada. Ya yeri bildiradi ekan portlagan. Triumph Plaza'damiz. Triumph Plaza'ning hotelida birinchi kut. Şon tarafta çıktı nerede bastam. Tam saklay. Evet safar bombanın ovozi eshitilganda yuqorida portlatgan ekanlar. Balkim yana yuqorida portlatganlar uchun javob kelib turadi sesi. Va bu yerlar zabalatgan yuqorida bastam. Balık tutmağa hem Mayupki'ye geldik. Şimdi ben balam bilen yiyeyim oturup. Odamlar balık tutmağa gelen, işten keyin dam olishga kelganlar. Mana bir kampir bilan chalg'ib ketdim. Manzara zo'r. Xoshro'y manzara. 25-may. 25-oy? Oxir qo'ng'iroq havo. McDonald's'ni demay, yeganimizni tushirmabmiz axiyatdan. Shart mana bu narsani ko'rsatish. Bunda chiroyli gul bor ekan. Ne narsa, o Nilüfer gülmedi, son içinden etedi o. Aşağı. Nilüfer, bizlere değil miyim? Özü karmakımızın kanında? Yok. On yurda yaman yürüsü var ekan, yaman netdi on yurda. Yaman net değil. Büyükçüdü de yaman nettirip. Yaman calı, ullu ekan şu menimce, yaman ullu netdi. O ana adam arka karab oturdu bilmeydim yanında. Şunun yanlarında etken. Şöyle de tutuş gerek bu şeyden, indi de şana baramız bu ya. Qarın doydu olalım işte. Va kechqurunga mantı tayyorlab yedik. Like bosib, qo'llab-quvvatlab qo'yish esingizdan chiqmasin. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat.